Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev huzurida joriy yilning 9 oyda erishilgan natijalar, yil yakunigacha kutilayotgan ko'rsatkichlar va 2024-yilga mo'ljallangan makroiqtisodiy prognozlar muhokama qilindi. Joriy yilning 9 oyida mamlakatimiz iqtisodiyoti 5.8% ga o'sdi. Jumladan sanoat 5.7%, qishloq xo'jaligi 4.1%, xizmatlar 12.1% ga oshdi. Jahon bozorlari va logistikadagi murakkabliklarga qaramay, eksport 23.5% ga oshib 17.7 milliard dollarni tashkil qildi. Iqtisodiy tarmoqlari hamda hududlarda yirik sanoat va infratuzilma loyihalari amalga oshirilayotgani hisobiga 226.6 trillion so'm investitsiyalar o'zlashtirilib, o'tgan yilning mos davriga nisbatan 11.8%ga ko'paydi. Yig'ilishda joriy yil yakunigacha kutilayotgan ko'rsatkichlar tahlil qilindi. Davlatimiz rahbari dunyodagi og'ir vaziyat iqtisodiyotga salbiy ta'sir etayotgani va noma'lumligicha qolayotgani, shu bois barqaror iqtisodiy o'sishni izchil davom ettirish uchun ichki imkoniyatlarni ko'proq ishga solish zarurligini ta'kidladi. Aynan shuning uchun 2023-yildan qo'shilgan qiymat solig'i 15%dan 12%ga tushirildi. Buning evaziga tadbirkorlar ixtiyorida 7 trillion so'm qo'shimcha mablag' qoldi. Shuningdek, hududlar infratuzilmasini yaxshilashga 35 trillion so'm, aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlashga 19 trillion so'm yo'naltirildi. Shularning natijasida joriy yilda nufuzli xalqaro tashkilotlar tomonidan global iqtisodiyot 3% o'sishi prognoz qilinayotgan paytda milliy iqtisodiyotimiz kamida 5.6%ga oshishi kutilmoqda. Yig'ilishda 2024-yilda barqaror iqtisodiy o'sishga erishish chora-tadbirlari atroflicha muhokama qilindi. Ma'lumki, joriy yil sentyabrda qabul qilingan O'zbekiston 2030 strategiyasida iqtisodiyotni barqaror rivojlantirish, aholi farovonligini oshirish bo'yicha ko'plab maqsad va vazifalar belgilandi. Hukumatga 2024-yilga mo'ljallangan iqtisodiy dasturni mazkur strategiyadagi vazifalarni bajarish nuqtai nazardan puxta ishlab chiqish topshirildi. Bunda yalpi ichki mahsulotning hozirgi o'sish sur'atini kelgusi yilda ham davom ettirish uchun barcha imkoniyat va zaxiralar borligi ko'rsatib o'tildi. Xususan, 2024-yilda 13 milliard dollarlik 300 dan ziyod loyihani ishga tushirish, energiya ta'minotini barqarorlashtirish, tarmoqlar samaradorligini oshirish hisobiga sanoatda 6% o'sish imkoniyati bor. Xizmatlar sohasida 15% o'sishni ta'minlash uchun transport, logistika, agroxizmatlar, sug'urta, lizing kabi yo'nalishlardagi foydalanilmayotgan imkoniyatlarni to'liq ishga solish zarurligi qayd etildi. Davlatimiz rahbari transport, suv xo'jaligi, kommunal kabi sohalarda boshlangan islohotlarni faollashtirish, bunda aholi va biznesni qo'llab-quvvatlashga alohida ahamiyat qaratish zarurligini ta'kidladi. 2024-yilda xususlashtirishdan tushadigan tushumlarimiz sarhisob qilindi va bu nimani hisobiga bu tushumlarni ta'minlaymiz? Albatta, bu bo'sh turgan binolar, mol-mulklarni xatlovdan o'tkazib, uni biz yil davomida auksion orqali sotuv jarayoniga chiqarish bir tomondan bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi tomondan raqobat muhiti rivojlangan barcha sohalarda uni davlat ishtirokini qisqartirib, uni xususiy mulkka berish bo'yicha ishlarni davom ettirishimiz kerak. Albatta, qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yerlarni ham xatlovini o'tkazib, uni payma-pay auksion orqali sotib tadbirkorlarimizga taqdim etish ishlarini jadallashtirishimiz bo'yicha topshiriqlar bo'ldi. Biz 2024-yilga xususlashtirish bo'yicha tushumlar rejasini ta'minlash bo'yicha qisqa muddatlarda dasturni tayyorlab, uni ijrosini ta'minlash bo'yicha choralar ko'ramiz. Iqtisodiy o'sishda keyingi yilda 5.8% atrofida bo'lishini ta'minlash va shu orqali demak mamlakatimizda kambag'allikni qisqartirish bo'yicha olib borayotgan ishlarni jadallashtirish va eng asosiysi bu uchun zarur bo'lgan makroiqtisodiy barqarorlikni ta'minlab qolish, ya'ni o'sha budjet taqchilligini oshib ketishini oldini olish va uni bir maromda bosqichma-bosqich pasaytirib borish, belgilangan iqtisodiy islohotlarni amalga oshirish, shu masalalar batafsil muhokama qilindi. Aytishimiz kerakki, mana shu kelgusi yilda maqsad qilib olinayotgan 5.8%lik surati bu 2030-yilga borib yalpi ichki mahsulotda 160 milliard dollar yoki uni jon boshiga to'g'ri keladigan miqdorini 4000 dollarga yetkazish maqsadidan kelib chiqib belgilangan. Bu bo'yicha barcha imkoniyatimiz bor. Eng asosiy masala shu bo'ldiki, har bir so'mni demak juda tejamkor bilan, aql bilan ishlatish va har birta hudud, har birta shu budjet mablag'ini olib ishlatuvchi tashkilot demak har bir so'mga qat'iy mas'ul ekanligini hurmatli prezidentimiz alohida ta'kidlab
bu bo'yicha demak qat'iy topshiriqlarni ham berib o'tdilar. 2024-yil uchun tijorat banklari bilan birgalikda 270 trillion kredit ajratish bilan birga uzoq yillar davomida berilgan kreditlarni 2024-yilda qaytishi 181 trillionni tashkil etgan holda kreditlarni o'z vaqtida qaytarilishi bu albatta yangi loyihalarni moliyalashtirishga yoki kam quvvatda ishlab turgan korxonalarga aylama mablag' bilan ta'minlash masalalari yoki qishloq xo'jaligi sohasida ham juda ham ko'plab takliflar berildi ki, ushbu yuqori navli ko'p hosil olish nuqtai nazaridan albatta bu moliyalashtirishga taqaladi va bunda tijorat banklarini o'rni va vazifasi albatta bankni likvidligi bilan bog'liq bo'lib qoladi. 2024-yildan boshlab biz hududlarda kredit ajratish amaliyotida 2024-yildan boshlab biznes sohasi mijozlariga kredit ajratishda infrastruktura bilan to'liq ta'minlangan degani kredit ajratish amaliyotlarini joriy qilishimiz yoki tadbirkorlar ham bundan keyin kredit olish jarayonlarida o'zlarini mablag'lari bilan qatnashishlari, sug'urta bilan bog'liq bo'lgan holatlarga ham chek qo'yilishi, hududlarda banklarini mas'uliyatlarini belgilash bo'yicha ko'rsatmalar berdilar va bu ko'rsatmalarga asosan 2024-yilda oldimizga qo'yilgan Markaziy bank va tijorat banklari oldiga qo'yilgan barcha masalani amalga oshirishimizni ta'minlashimizni bildirdik.